Yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlashdan ko'zlangan maqsad insonlar hayotini xavf-xatardan asrash. Shuni inobatga olgan holda soha xodimlari tomonidan muntazam ravishda targ'ibot-tashviqot ishlari tashkil etib boriladi. Lekin ayrim haydovchilarning e'tiborsizligi, shoshma-shosharligi oqibatida yo'l transport hodisalarida insonlar mayib, majruh bo'lib qolmoqda yoki hayotdan bevaqt ko'z yummoqda. Navbatdagi lavhada malakasi, bilimi, hatto hujjati bo'lmagan insonning avtomashina boshqaruviga o'tirishi oqibatlari haqida so'z boradi. Haydovchilik guvohnomasi shunchaki qog'oz emas, ma'lum muddat avtomashina boshqarish bo'yicha bilim olgan o'rganuvchilargagina beriladigan muhim hujjat. Usiz rul boshqaruviga o'tirishni o'zi xavf ekanini bilmaydigan odamni o'zi bo'lmasa kerak, ammo Farg'ona viloyatining Quvasoy shahrida yashovchi ota o'z farzandini qaysi ishonch bilan ana shunday ko'ngilsizlik tomon borishiga yo'l qo'yibdi. Ushbu tasvirlarni ko'rgan odam esa holat yaxshilik bilan yakun topmaganini anglaydi. Quvasoy shahri hududidan o'tgan 4R142 avtomobil yo'lini 21-kilometrda voyaga yetmagan 2004-yilda tug'ilgan Quvasoy shahrida yashovchi haydovchi o'ziga transport vositasini boshqarish uchun asos bo'luvchi hujjatlarsiz Nexia 1 rusumli avtomashinasini boshqarib kelayotib, avtomashina boshqaruvni yo'qotish natijasida yo'lni chap chetida beton to'siq quriladi. Natijada voyaga yetmagan haydovchi bosh miya jarohati bilan Farg'ona shahar markaziy shifoxonasiga davolanish uchun yotqiziladi. Voqea joyiga kelib, voqea joyini o'rganganimizda yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan yo'limiz davlat ahamiyatidagi yo'l bo'lib, yo'lning eni 9 metr. Yo'l chiziqlari, yo'l belgilari bilan to'liq jihozlanganligi aniqlandi. Yo'l transport hodisasining kelib chiqishiga haydovchining malakasi yo'qligi sabab bo'lgan. Qo'lida avtomashina boshqarish huquqini beradigan biror hujjati bo'lmagan. Avtomashinani ruliga o'tirgach yoshlik qilib, gaz tugmasini me'yordan ortiq bosib, manzilga oshiqqan yoshgina yigit bugun kasalxonada o'lim bilan olishyapti. Bolasiga ishonchimi yoki e'tiborsizligi sabab temir otni tajribasiz o'g'liga ishonib topshirgan otaning pushaymonligi o'zi bilan ekan ayol. Mazkur holat esa boshqalarga ham saboq bo'lishini istardik. Farzandingiz yoki yaqiningiz hayoti, sog'ligiga befarq bo'lmang. Ayni vaqtda bu kabi ko'ngilsizliklar takrorlanishini oldini olish maqsadida viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan joylarda targ'ibot tadbirlari olib borilmoqda. Bu kun Maftuna Mamasidik va Mirzohid Sobirov, Farg'ona.